Iltimos, 20 soniya vaqtni o'z sog'lig'ingiz uchun ajrating. Agarki bu sizga kerak bo'lmasa, oila a'zoyingiz yoki do'stingizga kerak bo'lishi mumkin. 100% kafolatli. Sochingiz to'kilyaptimi? Soqolingiz chiqmayaptimi? Ozmoqchimisiz, semirmoqchimisiz, bo'y o'stirmoqchimisiz? Taningizda turli xil oq dog'lar bormi? Gijjaga qarshi kurashmoqchimisiz? Erkaklarda uchrab turadigan turli xil oralagik muammolar bormi? Biz bilan bog'laning. Mahsulotlarni O'zbekiston va Rossiyada 1 soatda yetkazib beramiz. Avvalambor assalomu alaykum. Sizlar Bek aka TV'ni tomosha qilmoqdasiz va Kamina Bek aka bilan birgalikda. Azizlar, biz o'z videobloglarimizni boshladik. Bugungi videobloglarimizda juda ham qiziqarli bo'lgan mavzularga e'tiborimizni qaratganmiz va bu mavzularimiz xususan sizlarni ham e'tiboringizni chetda qoldirmaydi degan umiddamiz. Bizning birinchi videobloglarimiz o'ziga yarasha iste'dodga ega bo'lgan yoshlarga bag'ishlanib, shundan so'nggina qolgan videolarimiz davom etadi azizlar. Ijtimoiy tarmoqlarda Instagram sahifasida, ayniqsa Alisher Uzoqovning Instagram sahifasida qo'ygan bir iste'dodli, talantli yoshlarga nisbatan, ya'ni cover tarzida kuylagan yoshlarning qo'shiqlariga nisbatan bir inson fikr bildirdi va Alisher Uzoqov esa shundan so'ng esa o'z fikrlari bilan davom ettirgan holatda mana bunday izohlarni qoldirdi. Jahon akam zo'r aytgan, yangichasi zo'r chiqqan, oldingisidan ham zo'r chiqqan. Alisher prosta ko'rolmaydigan odam hisoblanadi Jahongir akani degan tarzda izoh qoldirgandan so'ng Alisher Uzoqov esa birinchidan hech kimga qarazli niyatim yo'q. Keyin ko'ra olmaslik masalasi. Dodam aytgan qo'shiqlar yarim asrdan oshib deyarli bir asrga yetguncha hali ham yashab kelmoqda. Nimani ko'ra olmasligim kerak ekan degan bir o'ziga yarasha qiziq bir izohni qoldirgan. Albatta bu izohlarga siz ham qiziqayotgan bo'lsangiz kerak. Albatta videolarni ko'ring va o'z izohlaringizni kommentariyada qoldiring. Yılgeden uğur
мене шулда оқтурасанму яш башинг билан ҳар ерда ёлғиз юрасанму эмир кулал кўчасидан ўтмаганим килой Fakirlerini yana yoldurasam Amin çirkin yüz yılge davur Mene şulda okturasam Yaş başın bilen her yerde yoldur yürasam Mihri gülal köçesiden ötme yanım ki vay Ay vay sababchi bo'layotgani va shovshuvli va internetda har doimgidek shovshuvlarga sababchi bo'ladigan mavzulardan biri gaylar mavzusi. Yaqindagina ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan Jizzaxda bo'lgan mushlashuv holati, haydovchi va gayni o'rtasida bo'lgan holat barchani e'tiboridan chetda qolmadi va bu sensatsion darajadagi bugungi eng ommabop mavzulardan biri hisoblanib qolmoqda hozirgacha. Va shunday mavzularni davom ettirgan holatda yana bir Qarshi shahrida bo'lgan do'pposlashuv mushlashuv jarayoni internet tarmoqlarida tarqaldi. Bu internet tarmog'ida tarqalgan videoga o'zimni ozgina xulosamni bildiradigan bo'lsam, bu videoda haydovchi GAIga nisbatan qo'pol ravishda qo'lidagi tayoq bilan bir o'zini qo'pollik ravishda tutib, u GAIga nisbatan bir ta'ziq o'tkazgandek holatlar videoda aks etganligini ko'rishingiz ham mumkin. Va bu xulosalarga ko'p to'xtalmagan holatda sizlarga bu videoni taqdim etamiz. Albatta bu videoni ko'rasiz va o'z xulosa izohlaringizni kommentariyada yozib qoldirasiz degan umidamiz va shu soniyalarda sizlar bilan xayrlashib qolamiz. BKK TV'ni kuzatishda davom eting va Bek aka bilan birgalikda barchasiga guvoh bo'lishda davom etaveramiz azizlar. Albatta kanalimizga birinchi marotaba kirib tomosha qilayotgan bo'lsangiz, like tugmasini bosishni va obuna bo'lishni esdan chiqarmaysiz degan umidamiz. Chunki bizda juda ham mavzular, sizlarni qiziqtiradigan mavzularga oid bo'lgan video roliklar hali oldinda deb o'ylaymiz azizlar. Va sizlar bilan birgalikda barchasiga guvoh bo'lishda davom etaveramiz. Xayr, sog' salomat bo'linglar, videolarni tomosha qilinglar va albatta o'z izohlaringizni kommentariyada qoldiringlar.